kasallikni yashirmasdan o'z vaqtida murojaat qilish uning oldini olishda eng samarali choradir. Kasallikni oldini olish nima degani? Kasallikni yashirmasimiz kerak. Faqat o'zimizga emas, qo'shnimizga, qarindoshimizga, eng yomoni farzand nevalarimizga ham yomonlik qilyapmiz yashirish bilan. Ikkinchidan, oziq-ovqat va boshqa kundalik iste'mol mahsulotlarining narxi oshib ketmasligi uchun barcha choralar ko'rilmoqda. Davlat soliq qo'mitasi, bosh prokuratura huzuridagi departament bu borada ishlarini kuchaytirishi kerak. Prokurorlar yursin bozorlarda, magazin, odamlar sezsin davlatning nazorati borligini. Bu nima degan gap? Boshimizga tushgan shu kulfatda ular narx-navoni ko'tarish. Buyurmaydi, televizorda murojaat qilsin tadbirkorlar. O'zlarining tilida murojaat qilsin. Hech qachon buyurmaydi deb aytish kerak. Kecha Domla ham televizorda to'g'ri aytdilar. U tadbirkor emas u. Qayerga boryapmiz? Qani bizning ma'naviyatimiz? Qani vatanparvarligimiz? Qani tarbiyamiz? O'tib ketamiz bundan, xudo xolasi. O'tamiz, men bunga ishonaman. Hamma choralarimiz bor. Imkoniyatlarimiz ham bor. Bironta odamni navud bo'lmasdan saqlab qolishimiz kerak. Mana shu bizning yutug'imiz bo'ladi.